Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Mana bugun 1-iyun 2025-yil. Damazimiz bor, mana, 2012-yil, 25%, 30% краска si bor deyishyapti. Mana baland holatlari. Magnitofon bor, kolonka bor, barlari bor. Mana ichki holatlari. Yurib turgan mashina, yaxshi, yurishlari ham yaxshi ekan. Mana tashqaridan holatlari. Qo'qon shaharni mashinasi. Oluvchilar bo'lsa, 34 million bankka bor ekan. Davom ettirib ketaveraman, to'layveraman deydiganlarga mana yengil qilib beriladi. Narxi 4000 dollar, bundan 34 millioni bank. O'shanga hisob kitob qilib turib, 34 milliondan tashqarisini berasizlar egasiga, qolganini davom ettirib ketilaveradi. 1,5 yil nimasi turibdi, krediti turibdi. Oluvchilar bo'lsa, telefon raqamlarga murojaat qilasizlar. Telefoningizni aytib yuboring. 97 334 02 70. Mana shu telefon raqamlarga murojaat qilaverasizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Layk bosish, подписка qilish eslaringdan chiqmasin. Срочно sotiladi pul zarurligi uchun. Narxiga kelsak, narxi 4000 dollar, 4000 real narx. Iloji boricha tushirishga harakat qilmanglar, bilasizlar, manda narx tushmaydi. Sog' bo'linglar.